Bugungi kunda ba'zi bir akaga, ba'zi bir holatlarda ukaga qanaqadir Alloh imkoniyat beryapti, ishlari yuryapti, yaxshi, tuzuk. Yo akasi yo ukasi ishi yurmayapti, yo nimadir holat, yo kasal, yo nimadir, nima emish? Qachongacha qilaman? O'lguningcha qilasan. Qilasan. Chunki sen должен san. Sen majbursan. Chunki Robbing aytdi buni. Qil, beradi. Saxovat bobida aytganimizda aytdiki, hadis har tongda ikki farishta tushadi, o'zi farishta ko'p tushadi. Именно shu ish uchun alohida ikkita farishta tushadi. Biri aytadi: "Ey Alloh, berganga ber." Ikkinchisi aytadi: "Ey Alloh, bermaganga talofat berdirkan." Ey pishiqlar, ayniqsa bugungi bobimiz bo'lgan yaqin urug'iga, yaqin aka, uka, opa, singillariga pishiqlar bilib oling. Ikki farishtani duosi ijobat bo'lgan. Ikki farishtani duosi aniq ijobat. Berganga ber deyaptimi? Bu ijobat bo'lgan. Bermaganga talofat ber deyapti. Ketadi molingiz. Mol degani boqadigan molni aytmayapti.